Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. En so'nggi ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Diqqat, tezkor xabar tarqating. Bosari Umarov Otabek Muhammadaaliyevichga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum bugungi yig'ilish qatnashchilari. Men chiqishim rejada yo'q edi. Hozir mana yuqorida hurmatli vazirlarimiz va hurmatli muftiyimiz chiqishlaridan keyin ilhomlanib ketdim va hozirgi yoshlarimizni ko'rib gapirmasak bo'lmaydi. Nafaqat sizlar ma'ruza va nasihat qilasizlar, ruxsat bersalar men ham muhtaram prezidentimizning so'zlari bilan sizlarga ma'ruza nasihat qilib ketsam. Hammalarni bugungi tadbir bilan tabriklayman. Mana uzoq tarixdan dinimizni, mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va Oysha onamizni nimalardan, hayotlaridan hurmatli muftiy hazratlari bizga misol keltirdilar. Sport bilan shug'ullanish juda muhimligini bizni din bunga chaqirishi, bizni dinda bu juda ham muhimligi. Birinchi o'rinda bu har bir insonning o'ziga kerakligini hurmatli muftiy hazratlari gapirib o'tdilar. Juda ham mana yuqorida hurmatli vazirimiz Hamid chiqishlarida ham bizni ota-bobolarimiz, buyuk allomalarimiz e'tirof qilib o'tib ketdilar. Farg'oniyni hayotidan misol keltirib, ruxsat bersalar men shuni aytib o'tmoqchimanki, muhtaram prezidentimizning shu sa'y harakatlari mana O'zbekistonimiz, yangi O'zbekistonni qurishda eng asosiy maqsadlari bu hozirgi tarixiy obidalarimizni ularni qayta tiklash va ularga juda ham katta e'tibor yo'naltirgan holda butun dunyo turizmini rivojlantirish va ular bizga jalb qilishda eng asosiy maqsadi bu turistlar uchun emas. Bu bizni mana biz va sizlar yoshlarga bu o'rnak va tariximizga boqqan holda kelajak uchun intilish nuqtai nazardan muhtaram prezidentimiz shuncha mablag' yo'naltirib sa'y harakatlar bilan ularni barpo qilishyapti. Mana xudo xolasa o'zimiz guvohi bo'lamiz. Shu yil Al-Buxoriy majmuasi barpo etilyapti. Islom sivilizatsiya markazi barpo etilyapti. Bu muhtaram prezidentimizning niyatlari bundan nima? Butun dunyoga yana oldin mana diniy ilm markazlaridan dunyo uchun qanaqa allomalar kelib chiqishgan. Dunyo ilm rivojiga hozirgi kungacha ular yaratgan va dunyoga kashf etib ketgan ilmlari bilan butun dunyo foydalanib, kosmosga ham uchyapti, matematikada ham rivojlanyapti. Hammasini asosi bizni diyorimizdan kelib chiqqan. Kim buni bu tarixda o'zlari tayyor bo'lsa, bunaqasiga aylantiradi. Mana hozir yana nima qilganimiz, ismingiz yozilgan. Ming rahmat. Albatta buni hozir mashina yozib berdim. Yaqinlab tursangiz, bitta yoqqa o'girib. Yaqiningizda atrofga yaqin. Va mamnuniyat bilan mana konferensiya materiallari, mana kitob tayyorladik va mana bu yerda muhtaram prezidentimiz so'zlari bilan o'sha aytilgan hamma nimalar bor. Va bu kitoblarda bu konferensiyaning uchta yo'nalishda islom, sport, islomda sog'lom turmush tarzi, islom va sog'lom ovqatlanish masalalari. Bunisini olib qo'ydikmi? Yaqiningizda boshqa sovg'a yo'q, qo'lman. yaqin Medal osib qo'ydi islom.